Xo'sh, hozir deyarli 5000 yil oldinga qaytamiz. Keling, miloddan avvalgi 2550-yilga, qadimgi Misrga boramiz. Taxmin qiling-chi, nima boshlangan? To'g'ri, Gizadagi buyuk piramidalarning qurilishi. Odamlar ulkan ibodatxonalar va osmonopar binolar qurishni nisbatan yaqinda o'rgandilar. Zamonaviy olimlar uchun esa piramidalar 5000 yil oldin qanday qurilganligi sirligicha qolmoqda. Ular qadimgi dunyoning 7 mo'jizasidan biriga aylangani ajablanarli emas. Ular ushbu ro'yxatdagi eng qadimgisi va shu kungacha omon qolganidir. Bunday keng ko'lamli narsani qurish uchun albatta bugungi kun standartlari bo'yicha ham ko'p kuch talab qilinadi. Ammo Giza piramidalari tarixda birinchisi emas. Pog'onali deb ataladigan inshoot miloddan avvalgi 2630-yilda Gizadagi birinchi piramidadan taxminan 80 yil oldin Fir'avn Joser uchun qurilgan. Qurilishga alohida e'tibor qilinmagan, lekin natija ajoyib bo'ldi. Bu piramida 6 pog'onali tosh qatlamidan yasalgan. Uning balandligi 62 metr. Bu 19 qavatli binoga teng. O'sha paytlarda undan baland bino yo'q edi. Piramida butun binolar majmuasi, jumladan hovlilar bilan o'ralgan edi. Qadimgi Misrda odamlar keyingi hayotga ishonishgan. Shuning uchun hamma, ayniqsa fir'avnlar o'zlarini bunga to'g'ri tayyorlashga intilganlar. Piramida majmuasi odamlar har kuni foydalanadigan har xil narsalar bilan to'ldirilgan edi. Majmua ham piramidani, ham saroyga o'xshash binolarni o'z ichiga olgan. Unda mebel, oziq-ovqat va oltin idishlar kabi fir'avn o'rgangan va unga kerak bo'lishi mumkin bo'lgan ko'p buyumlar bor edi. Joserdan keyin piramida qurish odatiy holga aylandi, ammo ularning ko'plari tugallanmagan. Piramidani qurish uchun taxminan 20 yil kerak bo'lardi, lekin ko'p hukmdorlar ancha kam yashagan. Umumiy 100 dan ortiq piramidalar mavjud bo'lib, eng mashhurlari Gizaning buyuk piramidalari hisoblanadi. Ularning birinchi va eng kattasi Fir'avn Xeops uchun qurilgan. Miloddan avvalgi 2550-yillar atrofida. Dastlab 147 metr balandlikda bo'lgan. Bu 40 qavatli binoga to'g'ri keladi. Ikkinchi piramida miloddan avvalgi 2520-yilda Xeopsning o'g'li Fir'avn Xafre uchun qurilgan. U birinchisidan biroz kichikroq, 39 qavatli binoga teng, ya'ni 144 metr edi. Bu piramida yonida mashhur Sfinks haykali o'rnatilgan. Sher tanali va odam boshli afsonaviy mavjudot. Sfinks odatda juda muhim joylarni qo'riqlash uchun o'rnatilgan. Fir'avn Xafrening boshiga o'xshash kalla o'rnatilgan bu haykal sharqqa qaraydi va uning piramidasini qo'riqlaydi. Buyuk Sfinks dunyodagi eng mashhur, eng katta va eng qadimiy haykallardan biri. Gigant dastlab qizil rangda bo'lgan va burni bor edi. Uning quloqlarida hali ham qizil pigment izlarini ko'rish mumkin. Burun qachon g'oyib bo'lganini esa hech kim aniq bilmaydi. Bir muddat Sfinks yelkalarigacha qum bilan qoplangan. Xayriyatki, 19. asrning boshlarida u 160 kishilik guruh bilan sarguzasht ishqibozi tomonidan qazib olingan. Gizaning 3-chi piramidasi eng kichigi hisoblanadi. U boshqalaridan 2 barobar kichkina. Balandligi 20 qavatli binoga teng, ya'ni 66 metr. U miloddan avvalgi 2490-yillarda Xafrening o'g'li Fir'avn Menkaure uchun qurilgan. Piramidalar asosiy yo'nalishlarini hisobga olgan holda qurilgan. Ularning qirralari quyoshdan taralayotgan nurni anglatadi. O'sha paytda kompaslar yo'q edi, ammo qadimgi misrliklar nuqtalarini hayratlanarli aniqlik bilan topa olishgan. Buning uchun ular ikkita yulduz turkumidan foydalanganlar. Dastlab piramidalar silliq ohaktosh bilan qoplangan. Ularning zarxal qoplangan uchi quyoshda porlab turardi. Keyinchalik boshqa hukmdorlar ohaktoshni yangi binolarga ishlatish uchun olib ketishni buyurdilar. Olimlarning hisob-kitoblariga ko'ra, qadimgi misrliklar birinchi piramidani qurish uchun taxminan 2.3 million tosh blokdan foydalanganlar. Har bir blokning og'irligi 1 tonnadan oshadi. Bu katta karkidonning vazniga teng. Ba'zi bloklar fil og'irligida edi. 4.5 ming yil oldin na zamonaviy asbob-uskunalar, na mashinalar, na g'ildiraklar, hatto po'lat ham yo'q edi. Mis mavjud yagona metal bo'lgan. Misrliklar ushbu piramidalarning barchasini qanday qurishgan degan savolga olimlar bugungi kungacha javob topisha olmaydi. Unga oydinlik kiritadigan hech qanday qo'l yozmalar qolmagan. Ba'zilarning fikricha, misrliklar o'z texnologiyasini sir saqlamoqchi bo'lgan va ataylab hech qanday ma'lumotlar qoldirmagan. Ko'pchilik piramidalar kambag'al o'zga yurtliklar tomonidan qurilgan deb hisoblashadi.
lekin bu haqiqatdan yiroq. Aslida quruvchilar malakali ishchilar bo'lgan. Ular yaxshi ovqatlangan va yaxshi maosh olishgan. Arxeologlarning ta'kidlashicha, quruvchilar yaqin atrofdagi vaqtinchalik shaharchada yashagan va uddaburon rahbarga ega yuqori darajada tashkil etilgan jamoa bo'lgan. Olimlarning aytishicha, har bir piramida majmuasida 20 yil davomida 20 mingga yaqin odam ishlagan. Uni milliy loyiha deb atash ham mumkin. Qurilish maydonchasida resurslar, oziq-ovqat va asosiy mahsulotlardan muammo bo'lmagan. Ular butun Misrdan yetkazib turilgan bo'lsa kerak. Quruvchilar katta toshlarni qanday yo'nib, tashib, o'rniga qo'yishga muvaffaq bo'lgani baribir noaniqligicha qolmoqda. Nazariyalardan biri shuni ko'rsatadiki, toshlar Nil daryosi orqali qayiqlarda olib kelingan. Shunda ham ularni qandaydir tarzda qurilish maydonchasiga yetkazish kerak edi. Buning uchun ehtimol yog'och chanalar ishlatilgandir. Ularni olib yurish unchalik qiyin emas, chunki ma'lum miqdorda suv aralashtirilgan qum silliq bo'lib qoladi. Minglab odamlar bir tonna og'irlikdagi tosh bilan ham harakatlana oladi. Va nihoyat, so'nggi muammo – toshlarni ko'tarib joyiga qo'yish. Arxeologlar piramidalar qurilgan vaqtga oid pandusning qoldiqlarini topdilar. Ehtimol, misrliklar ulkan tosh bloklarini harakatlantirish uchun noyob tizimni ishlab chiqqandirlar, lekin hech kim uning qanday bo'lganini bilmaydi. Asosiy nazariyaga ko'ra, piramida atrofida bir nechta panduslar mavjud bo'lib, ular yordamida bloklar harakatlantirilgan. Piramidalar o'sishi bilan panduslar ham ko'tarilib borgan. Aftidan odamlar zinadan ko'tarilib, toshlarni yozma pandus bo'ylab yog'och chanada sudrab borishgan. Lekin bu faqat nazariyalardan biri xolos. Boshqalar pandus butun piramidani qoplagan deb hisoblashadi. Uchinchi toifa esa panduslar ichkarida bo'lganiga ishonishadi. Nazariyalarning qaysi biri to'g'ri ekanligini hech qachon aniq bilib bo'lmaydi. Qadimgi misrliklar xohlagandek, konstruksiya abadiy sir bo'lib qolmoqda. Hayratlanarlisi, piramidalar ichida bo'sh joylar kam. Ularning aksariyati qattiq toshlardan iborat. Giza piramidalarining eng kattasini olaylik. Kirishingiz bilan ikkita zinapoyaga duch kelasiz. Biri pastga, ikkinchisi esa yuqoriga yo'nalgan. Pastki qism yer ostida joylashgan kameraga tushadi. Odatda u yerda Fir'avn jasadi bo'ladi. Lekin bu piramidada emas. Chunki Xeops balantroqda bo'lishni istagan. Yer osti maydoni tugallanmagan. Xeops sarkofagi joylashgan xona qirollik xonasi deb ataladi. U yerga borish uchun siz yuqoriga ko'tarilishingiz, baland va uzun katta galereyadan o'tishingiz kerak. Podshoning qabri ostida Malika maqbarasi deb ataladigan xona bor. Ammo u yerda hech qanday malika jasadi yo'q va xona nima uchun bunday nomlangani aniq emas. Afsuski, bu xona devorlarining hech birida iyrogliflar yo'q. Ular shunchaki bo'mbo'sh. Ammo boshqa xonalarda bezaklar yetarlicha. Devorlarda qadimgi Misrning kundalik hayotidan sahnalar tasvirlangan. Ushbu matnlar tadqiqotchilarga qadimgi tilni o'rganish imkoniyatini berdi. Afsuski, piramidadagi xazinalar uzoq yillar oldin o'g'irlangan. Bu xonadan bir nechta tunnellar noma'lum tomonga yo'nalgan. Piramidalar ichida ko'plab tunnellar, o'tish joylari, xonalar, shaxtalar va yashirin joylar mavjud. Olimlar u yerga o'nlab yillar davomida kameralar bilan jihozlangan robotlarni jo'natishdi va texnologiya haqiqatan ham yana boshqa xonani kashf qilishga yordam berdi. U biroz yuqoriroqda joylashgan bo'lib, devorlari iyrogliflar bilan to'la. Ammo bugungi kunda ham piramidalarning aksariyati hali o'rganilmagan. Ularni qanday qurishgani sirligicha qolmoqda. Misrliklar 4,5 ming yil oldin hozirgacha hech kim tagiga yeta olmayotgan sirni yaratdilar. Yaqinda olimlar dahshatli tor tunnellarga kirmasdan ichkarida nima borligini aniqlash uchun piramidalarda rentgen amaliyotini o'tkazishni boshladilar. Yangilik bo'lib qolsa, albatta birinchilardan bo'lib xabar beramiz. Bu ma'lumotlar sizga qiziqmi? Bundan-da qiziqarliroqlari bilan tanishishni istasangiz, Expert Media kanaliga obuna bo'ling. So'nggi videolardan bexabar qolmaslik uchun qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Fikr va mulohazalaringizni yozib qoldiring.